Salom do'stlar, bu yana China Motors. Bu men Nodir Abdullayev. Anchadan beri videolarda ko'rinish bermayotgandim. Bugun mana xudo xolisa o'sha BYD oilasini eng erkatoy, eng ixcham, eng arzon, eng hamyonbob avtomobilini obzor qilib beraman sizlarga. Unaqa oldi qochdi gaplarni gapirib o'tirmayman. Kerakli ma'lumotlarni beraman sizlarni vaqtingizni olmagan holda kerakli ma'lumotlarni berib o'tib ketaman. Qani bo'lmasa boshladik. Bu maşını en full view komplektatsiyasi O'zbekistonga komfort bilan luxury komplektatsiyasi kiradi. Bu en full view, ya'ni o'sha luxury komplektatsiyasi. Narxini videoni boshida aytib o'tib ketaman, 20800 dollar. Narxini videoni boshida aytganim uchun sizlardan bitta like, podpiska so'rab qolaman. Xo'p, mashinamizni ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Deyarli hech qaysi mashinaga taqqoslab bo'lmaydi. Bebaho mashina desa ham bo'ladi bu mashinani. Diskalarning razmeri bo'lsa 16 dyum, balonlari ham anchagina shiroki, chuqurlarini deyarli sezmaydi desa ham bo'ladi. Mashinani yon tomonidan ko'rinishiga o'zingizlar bitta baho beringlar. Qanaqa yoqtimi sizlarga yo'qmi, kommentariyaga yozib ketinglar javobingizni. Mashinani orqa qismi ham o'sha BYD style deydi, ya'ni boshqa BYD Yuan Plus yoki Song Plus eski modellarga o'xshatib chiqarilgan, zavod tomonidan taqdim etilgan zadmi, ya'ni orqa kuzatuv kamerasi mavjud. Komplektidan o'zini 7 kilovatli batareykasi, undan tashqari 1.8 jiletkalari to'liq rem komplekti chiqadi. 30% odam bu mashinani haydab yurdi chunki hamyonbob, narxiga arziydigan mashina deb o'ylayman bu mashinani. Endi mashina nega puliga arziydi deyapman? Ko'rishingiz mumkin, bu yerda unaqa arzon birani, arzonchi narsalar ishlatilmagan. Mana bu yerda koji, choklari ham ajoyib, ya'ni redline stilda tikilgan. Oyna ko'tarib turganlari ham elektron tizimda, sentr zamok bor, bakovoy upravleniya ham elektron tizimdan aqiladi. Ishlaydi. Kolonkasi akustika tizimi o'ziniki, Infinity yoki birani boshqa akustika tizimi qo'yilmagan, BYD kompaniyasi o'ziniki. Rulga keladigan bo'lsa, o'sha Kakavichni BYD'larni o'zidagi boshqa modellarga qo'yiladigan qilib pastli bir xil qilib chiqargan. Unaqa katta o'zgarish yo'q. O'rtada o'sha BYD yozuvsa, chap tomonda bo'lsa cruise control i bu yerda mana ekranni aylantiradigan o'zini knopkasi har doimgidek. Mana bu yerda knopkaga joy tashlab ketishga endi mo'shti keyingi anaqalarda 360 kamerani ham qo'yib chiqarishsa kerak keyingi restyling variantlarda. O'n tomonda bo'lsa o'sha har doimgidek media monitorni boshqaruvchi panellari o'zini o'rtada bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin, tablo juda ham ixcham qilib o'rnatilgan, kichkinagina. Tablo unaqa katta joyi ham olmaydi. 2 zonali klimat kontrol bu yerda. Passajir hamda shofyor tomon uchun klimat kontrollari bor. Orqa tomon uchun bo'lsa, orqa tomonnikini ham mana mashinadan boshqarasizlar. Lekin ichki dizaynga gap bo'lishi mumkin emas. Tan olish kerak, Xitoy dizaynni juda ham boplab tashlayapti. Pastda bo'lsa mana qo'shimcha joy, bu yerda USB portlari mavjud. Zaryadka uchun, boshqa narsa uchun USB portlari bor. Puluti, mashinaning puluti o'sha hamma BYD'larnikiga o'xshab deyarli bir xil. Pastdan bosib tursangiz zavod bo'ladi, bagajni ochish, mashinani ochish va undan tashqari mashinani qulflash funksiyalari bor pulutida ham. O'rtadagi panellarni ko'rishingiz mumkin, o'sha BYD'larnikiga o'xshab o'ng tomonda climate control, bu yerda bo'lsa past baland qiladigan, ya'ni o'sha media monitordagi ovozlarni, kolonkadan chiqayotgan ovozlarni past baland qiladigan o'zini shaybasimon knopkasi, chap tomonda bo'lsa auto hold, keyin bu yerda mashinani, ya'ni o'sha qish sharoitida haydash uchun sirpanib ketmasligini oldini olish uchun funksiyasi ham bor bu mashinamizda. I drive modlariga keladigan bo'lsa, 3 xil drive mod: Eco, Normal, Sport. Men lekin haydab ko'rdim, 3 xil drive modda ham hech qanaqa o'zgarish sezmadim, to'g'risi. Uchalasi ham bir xil yuribdi. Xo'p. Mana bu yerda endi mashinaning minusiga ham aytib o'tish kerak, faqat plusi emas. Mashinamizda besprovodnoy zaryadka yo'q. Lekin eng yoqmagan narsasi, noqulaylik tug'dirgan narsasi menga sideniya bo'ldi, ya'ni o'sha sideniyalar, misol passajer tomonida ham yo shofyor tomonida ham sideniya reglirovkasi elektron tizimda emas, ya'ni ruchkali tizimda.
ya'ni o'zingizlar tepa pastga qilib chiqarasizlar. Diyorlarni o'zingizlarga tortib, mana shunaqa mashinaga, lekin neudop, ya'ni o'sha noqulaylik tug'dirdi. Sidenalari perforatsiyali emas, lekin bu en fullvi komplektatsiya bo'lgani uchun sidenalarni ko'rishingiz mumkin. Kojadan ishlangan. Bitta past pozitsiyasida bo'lsa, unda materialdan ishlangan bo'ladi. Oynasi etishingiz mumkin, o'zi qoraytirilib kelingan deyishingiz mumkin, lekin bu oynasi obichniy oyna bo'lib keladi. Biz o'zimiz ham unga tonirovka qurib beramiz bonusiga, agar bizdan xarid qilsangiz. Keyin mana amtini etmasam bo'lmaydi. Mashinaning orqasi, ya'ni bagaj qismi juda ham keng. Endi shuni sal qisqartirib, menimcha orqa sidenani orqaroq surishsa, mamyon joyi kengaytirsa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Agar buni Xitoylar kelib ko'rayotgan bo'lsa. Xullas ko'rdinglar, mashina yomon emas. Qanaqadir minuslari bo'lsa, men aytolmay qolgan yoki qolib ketgan joylari bo'lsa, ularni hammasini yozib qoldiringlar, xudo xohlasa keyingi obzorlarda ularni to'g'rilashga harakat qilamiz. O'sha gap, mashinaning narxi 20800 dollar. Agar kelib bizdan xarid qilsangiz, xudo xohlasa chiroyli qilib, narxlarini ham chiroyli qilib, bonuslargacha beramiz. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyga yozib ketinglar, qo'ldan kelgancha javob beramiz. Xullas, sizlar bilan China Motors, men Odir Abdullayev. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha.